Okean dengizlardan, dengiz daryolardan, daryo soylardan, soy esa buloq suvlaridan shakllanadi. Hech bir daryo yo'qki, buloq suvidan to'yinmasa, katta kichik chashmalardan kuch quvvat olmasa. Har holda ona yurtimiz O'zbekistonda har qanday suv manbai madanlarga boy buloqlardan shakllanadi. Shu o'rinda buloqlar haqida biroz gapirib o'tsak, O'zbekiston Milliy ensiklopediyasida buloqlarga yer osti suvlarining tabiiy holatda yer yuzasiga chiqishi deya izoh berilgan. O'zbekiston tabiati buloqlarga boy. Zero yurtimizning qayerida bo'lmang, katta kichik buloq mavjud. Faqat buloq suvlari hisobiga istiqomat qiladigan qishloqlar, tumanlar juda ko'p. Chotqol tizma tog'lari etagida joylashgan Parkent tumani aholisini ham bir necha buloq obi hayot bilan ta'minlab turadi. Teletomoshabinlarimiz orasida Parkentga kelganlar bo'lsa, bu yerning maftunkor tabiatini faqat yaxshi xotiralar bilan eslashadi. O'zbekistonning har bir hududida, ayniqsa tog'li yerlarda ko'plab buloqlarga duch kelishingiz mumkin. Buloqlar kelib chiqishiga ko'ra ikki turga, qaynar va sokin buloqlarga bo'linadi. Qaynar buloqlar yer ostidagi bosim, gaz va bug'lar orqali shakllanadi. Shuning uchun bu kabi buloqlarning harorati nihoyatda yuqori bo'ladi. Sokin buloqlar esa yer osti suv yo'llarining to'silib qolishidan shakllanadi. Shuning uchun bu kabi buloqlarning o'rni tez-tez almashib turadi. Aslida buloqlar bir necha xil mezonlar asosida o'rganiladi. Kelib chiqishi, qancha miqdorda suv chiqarishi, harorati, tarkibi, shifobaxshligi, xullas bu kabi talablarning oxiri yo'q. Ammo buloqning eng katta xususiyati uning tarkibi va qancha miqdorda suv chiqarishida namoyon bo'ladi. Sekundiga 1 litrdan ko'p suv chiqaradigan buloqlarni haqiqiy buloq deyish mumkin. Yurtimiz hududida sekundiga 1000-1100 litr suv chiqaradigan buloqlargacha mavjud. Toshkent viloyati, shu jumladan Parkent tumanidagi buloqlar bir soniyada o'rtacha 10-15 litr suvni bizga tortiq qiladi. Kuzatgan bo'lsangiz, nomsiz buloq bo'lmaydi. Har qanday buloqning garchi sodda bo'lsa-da nomi bor. Parkentga kelib birinchi ko'rgan buloqimiz Hisorak qishlog'idagi Qo'tir buloq bo'ldi. Xalq tilida qo'tir deb yuritiladigan teri kasalliklarining bir turi mavjud. Bu xastalikdan insoniyat ham jonivorlar ham birday aziyat chekishi mumkin. Qo'tir buloq suvi shu va boshqa teri bilan bog'liq kasalliklarga davo bo'lar emish. Shifo va hordiq istab kelganlarni kuzatib, suvning haqiqatan shifobaxsh ekanligiga ishonch hosil qildik. Afsus, buloq ko'zini ko'rish nasib etmadi. Suvdan foydalanish maqsadida uning ko'ziga maxsus quvurlar o'rnatilgan ekan. Suvning yer ostidan qaynab chiqishini kuzata olmadik. Qo'tir buloq bu asosan eski ota-bobolarimizdan qolgan nomi bo'lib, kelgan har bitta masalan kelgan odam yara chaqasi bo'lib, shu suv shifobaxsh suvdan foydalanib, yaralar to'kilib, o'ziga yaxshi shifo topganligi uchun nomi Qo'tir buloq bo'lib tarqalgan. Tabiiy issiq suv 38 gradusda buloqdan chiqadi. Uning tarkibida 16-17 xil elementlari bor. U bir qancha kasalliklarga shifobaxsh suv. Masalan, reumatizm, radikulit, osteoxondroz, artrit, poliartrit, undan tashqari teri kasalliklariga ham. Psoriaz, egzema, allergiya, nevrodermit, suvni ichsa oshqozon ichaklar, kalit, gastritlarga foydali. Suvni ichganda ham shu qaynatmasdan ichsa
ana o'sha elementlar orqali o'sha oshqozon ichak, kalit, gastritlarga shifo topiladi. Keyingi manzilimiz Ali Bobo bulog'i deb yuritiladigan buloq bo'ldi. Tog'ning baland nuqtalari tomon intilar ekanmiz, bu yerning musaffo havosiga, go'zal manzarasiga haqiqiy ishtiyoqmand bo'lib qoldik. Xuddi mana shu yerdan butun Parkent ko'z oldingizda gavdalangandek bo'ladi. Shu nuqtada turib, o'zingizni go'zal manzaraning eng maftunkor go'shasida turgandek his qilasiz. Mana o'sha Ali Bobo bulog'i. Buloqning bunday nomlanishi bilan bog'liq turli rivoyatlar mavjud. Bizning viloyatimizda 5000 dan ortiq buloqlar ro'yxatga olingan. Ularning ko'plari 100 dan ortig'i o'ziga yarasha nomlarga kelib chiqishiga paydo bo'lish xususiyatlari ya qarab bir necha turga bo'linadi. Nomlari bor. Ular az avliyolar qadamiyatgan qadamjonlar hisoblanadi. Shu bilan birga xalqimizning ziyoratgohlariga aylangan. Mana shunday manzaralardan biri, maskanlardan biri Parkent tumanining Kumushkon qishlog'i yaqinidagi xushmanzara joylarda turibmiz. Toshkent viloyati hududidagi buloqlar haqida gapiradi bo'lsak, ularning paydo bo'lishi asosan tog' yonbag'irlardagi tog' qaridagi madallardan to'yingan buloqlar, mana shu tog'larda o'sadigan 4000 xildan ortiq shifobaxsh giyohlardan to'yingan, ularning shifobaxshlik xususiyatlarini o'ziga joy etgan buloqlar mavjud. Ali Bobo ziyoratgohidagi buloq haqida gapiradigan bo'lsak, mana shu buloq 1400dan biri mana shu Kumushkon xalqiga xizmat qilib keladi. Toshkent viloyatida aytganimdek 5000 dan ortiq buloq ro'yxatga olingan. Shulardan mana yana mashhurlari bor. Mana Ohangaron tumanida Arashon bobo buloqlari mavjud. Mana shu Arashon bobo buloqida 4 ta ko'l mavjud bo'lib, yetim ko'l, quruq buloq, shirin buloq degan nimalar. Bu tog' dengiz sathidan 3000 metr balandda joylashgan bo'lib, mana shu mahalliy aholini toza ichimlik suviga bo'lgan ehtiyojini qondirib keladi. Bundan bir necha yil muqaddam bu yer qarovsiz bir joy edi. 3 yilcha avval bu yerda katta qurilish bunyodkorlik ishlari olib borilib, go'zal qadamjoyga aylantirildi. Buloqlar suvining haroratiga ko'ra bir necha turga bo'lib o'rganiladi. 0 darajadan 20 darajagacha bo'lgan buloqlar sovuq suvli buloqlar deyiladi. Shuningdek, tabiatda issiq, qaynoq va juda qaynoq suvli buloqlar ham mavjud. O'zbekiston tabiatida asosan sovuq suvli buloqlar ko'p uchraydi. Masalan, mana bu buloqning suvi ham 6-7 darajadan tashkil etadi. Buloq suvi musaffolikda ham alohida tahsinga sazovor. Yoz kunida yer qaridan muzdek chuchuk suv otilib chiqishi tabiatning aql bovar qilmas mo'jizalardan biri desak bo'ladi.
olimlar buloq suvi tarkibini o'rganib chiqib, unda katta miqdorda kumush moddasi va undan tashqari yana 20 ga yaqin qimmatli madanlar borligini aniqlaganlar. Kremniy, magniy, kalsiy, natriy, yod kabi minerallar suvning shifobaxshligini ta'minlash bilan birga ta'mini ham mazali qiladi. Yil sayin turi ko'payib borayotgan madanli ichimlik suvlarining aksariyati aynan shu buloq suvlaridan olinadi. Aytishlaricha qadimdan ana shu hududlardan katta miqdorda kumush qazib olingan ekan. O'tgan asrning 60-yillariga qadar bu yerda konchilar sangtaroshlik qilishgan ekan. Buloq suvi tog'u toshlar oralab sizib chiqqani bois suv tarkibida kumushning ulushi katta. Milliy uslubda bezatilgan ziyoratgoh, madanli suv, mayin shabada, betakror manzara. Bularning barchasi ana shu buloq haqidagi xotiralaringiz bilan birgalikda bir umrga yodingizda qoladi. Yana bir yirik buloq tumanning boshqa bir hududi, Zarkent qishlog'ida joylashgan. Zarkent ota ziyoratgohi hududida katta bir buloq bo'lib, tun-u kun muzdek, musaffo ob-hayot tortiq qiladi. Buloqning ko'ziga har xil chiqindilar tushmasin uchun usti berkitib qo'yilgan. Dengiz sathidan 800 metr balandlikda bo'lgan ayni shu buloqning o'zi katta bir qishloqni suv bilan ta'minlaydi. Boya yuqorida ko'rganlarimiz buloq suvlari sal quyiroqda jilg'alarga, keyin esa daryolarga aylanib oqadi. Yo'l-yo'lakay u aholini va ekin yerlarini toza ichimlik suvi bilan ta'minlaydi. Tog'lardan yiroqlashgani sayin buloq suvlari o'z haroratini yo'qotib, iliqlashib boradi. 1,5 million gektardan oshiqroq maydonni egallagan Toshkent viloyati respublikamizda yirik hududlardan sanaladi. Viloyat hududining katta qismi tog' va tog' oldi yerlar bo'lgani bois bu yerlarda suv tanqisligi kuzatilmaydi. 5000 ga yaqin katta kichik buloq va chashmalar, ulardan hosil bo'ladigan 220 tacha soy va daryolar nafaqat viloyat aholisini, balki poytaxt Toshkentni ham ichimlik suv bilan ta'minlaydi. Qolaversa, qanchadan qancha ekin yerlari ham ayni shu buloq suvlaridan sug'oriladi. Bularning hammasi yaxshi, ammo shunday muqaddas ob-i hayotning ba'zi yerlarda o'rinsiz ishlatilishi, bee'tibor munosabatda bo'linishi kishini tashvishga soladi. Biz bugungi ko'rsatuvimiz orqali Toshkent viloyatining Parkent tumanidagi bir necha buloqlar haqida so'z yuritdik xolos. Hali Parkentning o'zida ham, qolaversa viloyatda ham qator shifobaxsh buloqlar mavjud. Nasib etsa, ular haqida keyingi ko'rsatuvlarimizda so'z yuritamiz.